Selamu ala eşrafil mursalin. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Azizler, bugünkü sohbetimizde koşniçlik doğrusunda sohbetleşemiz. Halkımızda uzak karındaştan yakın koşni yakşı degen makal var. Bizning ilimiz, halkımız azal azaldan şu yakşı koşniçlik kılıp gelgen halklardan hesablanadı. Bir-birimizni yaxshi kunlarimizda ham, sinovli kunlarimizda ham qo'shnilarimiz yonimizda turadi. Bu bejizga emas albatta. Chunki muborak dinimiz qo'shnichilik haqlariga juda katta e'tibor qaratgan. Qo'shnilar 3 xil bo'lishar ekan. Birinchisi qarindosh qo'shni va musulmon. İkincisi qarindosh bo'lmagan, lekin musulmon bo'lgan qo'shni. Uchinchisi esa hattoki musulmon bo'lmasa-da, lekin qo'shni bo'lib turgan bo'lsa, u bizda qo'shnichilik haqqi bor inson hisoblanar ekan. Mana shu 3 toifa qo'shnilarni dinimizda haqlar bayon etilib. Qo'shni musulmon bo'lsa, qarindosh bo'lsa, u qo'shnini 3ta haqqi bor deyshgan. Qo'shni qarindosh bo'lmasa yo musulmon bo'lsa, u qo'shnini 2ta haqqi bor. Qo'shni boshqa din vakilli bo'lsa, qo'shnichilik haqqi bo'ladi deb aytishgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadisi muboraklarda aytadilarki, Jibril aleyhisselam kelib qo'shnilar to'g'risida shunchalik ko'p vasiyat qildilarki qo'shni merosxo'r bo'lib qolarmikan deb o'ylab qoldim deganlar. Haqiqatda qo'shnichilik bu ming yilchilik. Qo'shnilar bilan yaxshi munosabatda bo'lgan inson Allah subhanahu va taolonun ajriga ega bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning sunnatlariga ergashgan bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlarida bir ayolni zikr qilishdi. Aytishdiki, u ayol juda ko'p ibodat qiladi, ko'p xayr ihson qiladi. Kechalar turib tahajjud namozlarini o'qiydi. Biroq tili achchiq. Qo'shnilarini xafa qilib, tili bilan ularga azor beradi deyshdi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam uning joyi jahannamda dur deb aytgan ekanlar. Yana bir ayolni eslashdi. U ayol hamma qatori oddiy ibodat qiladi. Ya'ni 5 mahal namozini o'qib, farzlarni bajarib yuradi. Uni ortiqcha nafil ibodatlari, tahajjud namozlari yo'q. Ammo shirin so'z. Qo'shnilari bilan yaxshi munosabatda bo'ladi, deyshdi. Rasul akram alayhi salatu vasallam u ayol jannati ekan deb aytgan ekanlar. Mana shu hadis sharifdan ko'rinib turibdiki, bizning savobli amallarimiz qo'shnilar bilan yaxshi muomalada bo'lishligimiz bilan itmomiga yetadi. Uni aksi bo'ladigan bo'lsa, qo'shnilarimiz bizni ozorimizdan aziyat chekishsa, har qancha qiladigan yaxshi amallarimiz mana shu yomon qo'shnichiligimiz bilan yuvilib ketar ekan. Ayniqsa muborak Ramazon oylarida qo'shnilarimiz bilan munosabatlarimizni yaxshilab olishlik fursatida turibmiz. Alloh taboraka va taolo o'zi to'g'ri yo'lidan adashtirmasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.